Hammaga salom, sizlar bilan Sardor va siz kino yangiliklarini tomosha qilyapsiz. Bu galgi dasturimizda sizlar bilan yangi premyeralarning kassa yig'imlari, seriallarning yangi premyera sanalari, Kung Fu Panda 4 multfilmining ma'lumotlari va yangi chiqqan teaser hamda treylerlarni ko'rib chiqamiz. Ya'ni Duna 2, Uddalab bo'lmas topshiriq 7, Continental seriali, Godzilla va Kong haqidagi yangi film va boshqa proyektlarning treylerlarini. Shunday ekan, videoni oxirgacha ko'ring. Hozir esa yaxshilab o'rnashib oling. Biz boshladik. Bilasiz, Kung Fu Panda 4 multfilmi yaratilishni boshlagan. Premyerasi esa 2024-yilning 8-martiga belgilangan. Internetda esa multfilmning ma'lumotlari paydo bo'ldi. Unga ko'ra, Po sayohatga chiqib, o'ziga o'rin bosar, ya'ni yangi ajdarho jangchisini topmoqchi bo'ladi. Katta bir shaharda u yangi yovuz Buqalamunga duch keladi. Buqalamunning qobiliyati Po'ning o'tmishidagi dushmanlarini chaqira olishdi. Demak, Po o'zi yenggan barcha yovuzlar bilan qaytadan jang qilishiga to'g'ri keladi. Multfilmni kutib qolamiz. Hozirda premyerasi bo'layotgan Galaktika qo'riqchilari 3 filmining kassa yig'imlari 800 million dollardan oshdi. Yaqin orada 1 milliard dollarga yetsa ham kerak. Farsaj 10 filmi esa 400 million dollar kassa yig'di va hozirda bu raqamlar kun sayin oshib bormoqda. Ammo 2023-yilda eng kassabob bo'lib turgan proyekt bu Super Mario multfilmi. Multfilm 1 milliard 200 million dollardan oshiqroq kassa yig'gan. Marvel studiyasi bu yil chiqaradigan seriallarining yangi premyera sanalarini e'lon qildi. Maxfiy bosqinchilik seriali 21 iyundan, Loki serialining 2 sezoni 6 oktyabrdan, Echo seriali esa 29 noyabrda premyera qilinadi. Echo serialining qolgan seriallardan farqi esa barcha qismlar bir kunda, ya'ni 29 noyabrda chiqarilishi. Ha, Marvel qiziq bo'lmagan serialdan tezroq qutulmoqchiga o'xshaydi. Menimcha shunisi ham to'g'ri. O'yin o'ynashni yoqtiradiganlar uchun esa bir nechta qiziqarli treylerlar chiqdi. Birinchi navbatda Mortal Kombat 1 o'yini. Ha, bundan oldin ushbu o'yin olamida 11 ta qism chiqib kelgan edi. Endi esa o'yin yaratuvchilari 12 qismning o'rniga olamni yangilashni ma'qul deb topishdi. Endi hammasi boshidan boshlanadi. Aytishlaricha, o'ynash uslubi yaxshigina o'zgarar ekan. Yana personajlar ko'proq va yanada qonliroq bo'ladi. Bundan tashqari o'yinda har doimgi personajlardan tashqari Homelander, Omni-Man va Peacemaker, ya'ni tinchlikparvar personajlari ham qo'shilishadi. Premyera esa shu yilning 19-sentyabrida. Marvel ham o'yin borasida qolishmay deb Marvel Spider-Man o'yini 2 qismining gameplay treylerini chiqardi. Bu o'yin 1 qismning davomi. O'ynalish ham bir xil, faqat syujet qiziqroq hamda Peter Parker va Miles Morales'lar ishtirokida bo'ladi. Yana Venom ham qatnashadi va simbiotik kostyumda o'ynashingiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari o'yinda kaltakesak hamda ovchi Kravenlar ham chiqishadi. O'yin premyerasi esa shu yilning kuzida bo'lib o'tadi. Navbatdagi treyler esa o'yinga tegishli emas, lekin geymerlar haqidagi filmning treyleri. Film nomi esa Gran Turismo. Ha, bu film Gran Turismo nomli o'yinga atalgan bo'lib, PlayStation hamda Columbia Pictures kompaniyalari hamkorligida suratga olingan. Sujetga ko'ra, Gran Turismo o'yini bo'yicha chempion bo'lgan bola Nissan kompaniyasi homiyligida haqiqiy poygachi bo'lishi haqida. Treylerga ko'ra, film ancha qiziqarli ko'rinmoqda. Premyera esa shu yilning 10-avgustida.
John Wick kino olamiga kiruvchi Continental mini serialining ham teaseri taqdim etildi. Serial 3ta qismdan iborat bo'lib, shu yilning sentyabrida chiqariladi. Unda xuddi John Wick filmlarida ko'rsatilgandek, Nyu-Yorkdagi Continentalda bo'lib o'tadigan voqealar ko'rsatiladi. Faqat 1975-yildagi voqealar. Bosh qahramon esa o'sha biz yaxshi taniydigan Winston. Yosh Winstonning rolini esa Colin Budell ijro etadi. DC studiyasi esa Penguin serialining ilk treylerini taqdim etdi. Unga ko'ra, serial voqealari Batman filmining voqealaridan 1 hafta o'tib boshlanadi. Buni suv bosgan Gotham'ga qarab turgan Penguindan ham bilishimiz mumkin. Serial esa Falcone'ning vafotidan so'ng Penguin Gotham shahridagi jinoyat olamining cho'qqisiga chiqishi haqida bo'ladi. Serialda Batman'ning qatnashishi ham kutilmoqda. Premyera esa 2024-yilda. Aktyor Jason Statham esa yana bir bor Megalodon bilan kurashishga qarshi emas. Ha do'stlar, shu yilning 3-avgustida Megalodon 2 filmi premyera qilinadi. Treylerga ko'ra esa oldingidan-da kattaroq Megalodon paydo bo'ladi. Bundan tashqari boshqa bahaybat suv jonzotlari ham bor, masalan, ulkan krab yoki 8 oyoq. Yana bizga Megalodonlarning tarixini ham ko'rsatishadi, lekin bu film menga hayotiylikdan uzoqlashib, ko'proq fantastikaga yaqin bo'lgandek ko'rinmoqda. Filmga albatta premyeradan so'ng baho beramiz. Qariya Tom Cruise esa hali ham qiyin tryuklarni o'zi ijro etmoqda va 11 iyulda navbatdagi bajarib bo'lmas topshiriqni bajaradi. Bu film 6 qismning davomi bo'lib 2ga bo'linadi. Ha, 7 va 8 qismlar to'la qonli film. O'zi oxirgi vaqtlarda butun boshli hikoyani 2ta film qilib ko'rsatish urfga kirmoqda shekilli. Filmdagi asosiy qahramonlarni Tom Cruise va Hayley Atwell ijro etishgan. Treylerga ko'ra esa Ethan Hunt butun odamzotni yo'q qilib yuborishga qodir bo'lgan qurolni yovuzlar qo'liga tushib qolmasligini oldini olishi kerak bo'ladi. U buning uchun butun dunyo bo'ylab sayohat qilishiga va topshiriqni bajarish uchun yaqinlaridan ham voz kechishiga to'g'ri keladi. Unga omad tilab qolamiz. Bir qancha Oscarlarni qo'lga kiritgan Duna filmining rejissyori Denis Villeneuve esa 2-qismning ilk treylerini taqdim etdi. Eslasangiz, 1 film faqat boshlanish edi. 2-filmda esa sayyoralar aro qirolliklar jangi davom etadi. Unda biz Paul Atreidesning otasi uchun qasos olishini va haqiqiy lider bo'lib yetilishini, gladiatorlar jangini va asosiysi qimmatbaho unsurga bo'lgan kurashni ko'ramiz. 1-qismdagi deyarli barcha personajlar esa qaytishadi. Yangi personajlardan Florence Pugh ijrosidagi qirolicha Irulan Carrino'ni ko'rishimiz mumkin. U 81 imperator Shaddam 4-ning katta qizi. Kitoblarda Irulan Paul Atreides imperator bo'lganidan so'ng unga turmushga chiqqan. Balki filmda ham shunday qilishar. Anlig'ini shu yilning 2-noyabrida bilib olamiz. Maxluqlar kino olamidan esa yangi filmning teaseri chiqarildi. Filmning nomi Godzilla va Kong yangi imperiya. Teaserda bizga faqat film asosiy yovuzining mafhum ko'rinishini ko'rsatishdi, ya'ni yangi Titanning ko'rinishidan maymunsimon maxluqqa o'xshaydi, lekin Kongdek to'lishgan emas. Eslasangiz, 1-filmda Kong yer osti dunyosiga tushgan edi. Bu Titan esa aynan shu yerdan. Menimcha, bu Titanning ustun tomoni aqlliligida. Chunki Kong aynan shu yerdan bolta topgan, ya'ni ushbu maymunsimon Titanning aqli qurollar yasashga yetadi. Teaserdagi Godzilla va Kongning boshchanoqlaridan esa aynan shu Titan Godzilla va Kongning ajdodlarini qirib yuborgani kelib chiqmoqda. Kong va Godzilla esa yer ustida bo'lgani uchun hali bu Titanni uchratishmagan. Lekin endi Kong yer ostida to'polon ko'targani va Godzilla yer ostigacha atom nafasi yuborgani uchun bu Titan ulardan xabar topib, yangi imperiya yaratish maqsadida tashqariga chiqishi mumkin. Kong va Godzilla esa unga qarshi jang qilishadi. Bundan tashqari filmda Titanlar tarixini va oldin ular ishtirokida qanday janglar bo'lganini ham ko'rsatishadi.
Hozirda film premyerasi 2024-yilning 15-martiga rejalashtirilgan. Video so'ngida esa aytib o'tmoqchiman, eng so'nggi kino yangiliklarini har kuni Telegram kanalimdan kuzatib borishingiz mumkin. Kanal ssilkasi video ostida. Mana, kino yangiliklar ham o'z nihoyasiga yetdi. Siz esa yuqoridagi ma'lumot va yangiliklar haqida qanday fikrdasiz? Albatta kommentariyada yozib qoldiring. Video yoqqan bo'lsa, likelaringizni ayamang. Asosiysi kanalga a'zo bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Yangi videolarda ko'rishguncha.